Assalomu alaykum hammaga. Majalket Live kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan juda ham foydali va mazali tez tayyor bo'ladigan mehmon dasturxon uchun juda ham mos keladigan salatlardan birini tayyorlaymiz. Bizga 300 gram dudlangan go'sht kerak bo'ladi. Xohlagan turidan ishlatsangiz bo'ladi. Yirikroq qilib, turburchak shaklda to'g'rab olamiz. Va 300 gram brinza uni ham xuddi shunaqa qilib to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Ikki dona pomidor ishlatamiz. Ichidagi suvli joylarini olib tashlaysiz. Cherry pomidoridan foydalansangiz ham bo'ladi. Mana pomidorimizni to'g'rab oldik va bodring ishlatamiz 2-3 dona. Ozgina ko'k kartoshka solamiz ichiga va salat bargimizni qo'limiz bilan shunaqa maydalab chiqishimiz kerak bo'ladi. Ozgina tuz va ozgina murch sepamiz. Va mayonez solib salatimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Shu bilan salatimiz tayyor bo'ldi. Albatta, hamilaga tavsiya etaman. Albatta, tayyorlab ko'ringlar. Hamilaga yoqimli ishtaha tilayman. Sizlarga ham bu videoim foydali bo'ladi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni va kommentariyada izoh qoldirishni unutmanglar. Keyingi videolardan xabardor bo'lish uchun albatta kanalimizga obuna bo'linglar.